Jalolobodda mana olma kesyapmiz. Akalar bilan. Safed Bulon qishlog'i. Nurmat aka, qani uyaltirmang endi. Internetga qo'yib yuboramiz. Mana bizlarni shogirdlar. 106 Rozi Glow navi. Bir qavatli, bir yetakchilik usuli. Buni ajratib tashlamaysizmi, Nurmat aka? Mana buni olib turib. Mana shu yerda. Bu Pink Lady dedik. Butoq qo'yib, qo'yib bosib tashlayvering qalinlarini. Pink Lady meva berib o'zi o'smay qoladigan nav. Bu yerda tikka shox qo'yib buni yana qiynashimizni keragi yo'q. Ha, butoq qo'ysangiz keyingi yil xudo xolasa qalam novdalar chiqib keladi. Mana daraxt joyiga kelib qoldi. Mana shu yaxshi narsa. Faqat tikkasini qo'ymaslik kerak. Mana qarang. Ko'ryapsizmi? Mana bo'ldi, mana qalam novdalar. Shuni kesdingiz. Tamom. Mana buni kesaman. Qolgani yaxshi.